Steve. Hammaga salom, obunachilar. Bugun sizlar bilan Habibillo va bugun biz Behruz va Imronbek bilan Minecraft o'ynaymiz. Gapirib qo'yinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Azim aka. Sen o'zing azimsan-ku. Bugun biz 3 kishi video olamiz. Nima qilamiz Ay. bilmayman, qiz. Qiz, men o'ldirdim. Qiz Hozir deyapman. ikki kishi bo'lib o'ldiramiz seni. Qiz. Qiz. Ay, yur, pichog'imizni olib chiqaylik. Yur. Qilichimizni Ay, meni olib kelamiz. o'ldirmoqchi. Menda ikkita qilich bor. Yo'q, men senga seniki. Ay! Bu seni uying emas-ku. Nega o'ldirding uni? O'ldirgan yo'q. Ay, urmadingiz. Sen o'zing o'ldirma, ha? Bo'ldi, men senlardan xafa bo'ldim. Ro'ziqul. Meni ismim Ro'zqul. Seni isming Ro'ziqul emas, seni isming Imronbek-ku. Assalomu alaykum. Doktor, meni ismimni o'zingni isming Devoma, jinni, seni isming Imron-ku. Ha, bo'pti. Boshqa qilmang. E, nima qilyapsan bu yerda sen? E, Ko'timni poylayapsanmi? Yo, billa quvlagani ketdi, yotdim. Yotdim. Chekaman. Qilich ber, qilich ber, bo'pti, qilich ber. Ikkalamizga bir o'zingmi? Qilich ber, jinni. Oh, Iye. ikkalamizga bir o'zing. Yo'q, Yo'q. ketdik. Yo'q, ketdik. Выживание boshlaymiz. Yaxshi o'yin. Выживание hamma yerda выживание ekanda sen uchun выживание Ay, bo'lsa ko'tingni bo'ldi. qiz. Mana uchun выживание bo'ldi. Выживание bo'lsa bo'ldi-da ana uchun. Yani выживание. Выживание bo'lsa bo'ldi. Ay! Bu uchun Urmas. выживание bo'ldi. Выживание dunyosini ochdim, kirlaring. Kiryapmiz. E, o'l jinni. Imronbek birinchi kirdi. Men Ikkinchi bu Behruz kirdi. Behruz yo'q-ku. Mana-ku qotib turibdi. O'tganlarga qo'yaman. Ey, Ay, bilet endi paydo bo'lding. Urma! O'zing bilan o'zing. Urmalaring qornimiz ochadi. Yo'qki. Kel, qo'lga qol. Ikkinchasini. Dinlah. Kel. To'xtalaring, urushmay tur. Sen bu yoqqa tur. Imronbek bu yoqqa tur. Men ketdim. E, Imronbek yig'loqi bu yoqqa tur. Yo'q, men выживание boshlayman. Bo'pti, kellaring, daraxt chopamiz. Yur. Ay, urma. Mana yerda daraxt ko'p. Siqirdilar. Siqit. E, kellaring, daraxt chopamiz. Jonga Manaman-ku. Kalla tashlab olaylik, biz o'zi gaday bo'lsin. Gadaylar. Voy gadaylar jon. yo'qmi? Men chopyapman, xalaqit bermash. Ay, meni daraxtim edi. Avval qayoqqa topib qo'y. E, o'l jinni. Ro'zimurod bu videoda qatnasha olmayapti, shuning uchun. Chunki qishlog'ida do'stlari bilan o'ynab yuribdi. Ikki avazlar ketib qolgan u. Oldingi videoda. Esingda Oldingi video YouTube'ga joylanmay qoldi-ku. Tezroq chopish, hozir men qorong'i tushsa yig'lab yuboraman. Iltimos, mayda Behruz pastki chiziqcha 2017 2017 O, degan ana. deb yozsalaring Ey, kanalim chiqadi. Voy, qum olinglar, oynaga yasaymiz. Obunachilar. Voy, qum ol. Behruz qisqa Behruz pastki chiziqcha Imronbek. Bek 2017. Iltimos. Ayamanglar podkastni. Bittan gapirdi. Oynaga yasaylik. Loydan, o, qumdan. E, o'l, o'l qilib. U e a e u e e a e. E, u i a bo'ldi. Ey, nega sen versiya yasading? Men ham versiya yasadim. E, bittangnikidan foydalanaman. U i a. U Men senikidan. Men g'orga ketdim. U i a. Og'zingni yop. U i a. Men ketdim g'orga, mana yerda g'or bor ekan. Ay, urma jinni. O'ldirma. U i a. U i a. U i a. E, menga ham kirka yasab berish. Mappe deb yozib qo'yinglar. E, Mappe men g'or topdim. E, to'xtanglar, menga kirka yas, men o'zimga kirka yasab olay. Alab javob ekan, alab javob ekan, alab javob. E, menda Ma- estak bor-ku. I, men menam beruvdim. Ay, urma. Yo'q. O'tganlarga qo'yaman qo'li. Qoch, bu meniki. Voy, uka, mana meni maqtanish mas'ul mana. Men kirganman. Ay, urma. Hamma qisib выживание qil. Buni boshladi. Ketib qolmay yig'lab. Bittaga. Ketdim. E, o'l sutak. Behruz bu videoda qatnashmayapti kirka xullas. Yo'q, qorong'i ekan, yopib qo'yaman. Anita jim o'tiribdimi Behruz? Bilmasang, Behruz bu yoqqa выживание qil. Urushmalaring. Ya, endi qanday qilib tushaman? Ha? Imronbek, senga bitta sovg'am bor, ma. Yo'q. Kirka sovg'a. Yo'q, kirkam o'zi ikkita. 18-li. Yo'q, ikkita yetar. Va qayerqa tushib ketdilar, Mana turibmiz-ku. Ko'rmayapsanmi? Mana, ey, g'or ichiga kirib ketdik. G'orni ichida Ey, mana emas, ey, Azim. Basingdamiz. Men g'orni Bile. ichida To'shni topibman o'zim. Kirkam bor, sovg'a. Tushirasan. Ay, urma. Uy, yo'q. Oldim bo'ldi. Betingga qimmat qiz ekansiz. O, mana yerda ko'mir bor ekan. Ko'mir topdingmi? Da, Da. иди сюда. Хуйня. Okay, let's go. Хуйня. Ey, olib ketdim toshing. Skibidi sigma jim o'tir. Fonar yo'qmikan? Bo'lib kel. Ey, Menda baqirsa. sal bo'lsa ham Iltimos, yo'q. kommentariyga yozib ketinglar. Imronbek Mbappe deb. Behruz ke g'orga tush. Biz bilan narsalar. Alla buji Alla bujida qo'rqaman. Alabuji, alabujida qo'rqma, men borman. Tepada hech narsa qolib ketmadi. Og'amda bo'lma, damas, damas minsan. Ey, to'xtash, men o'zim Imronbek, pechka yasab olay, qisib tur. Bo'pti. Bo'lg'um bo'lsa bas. Nega menga qarab o'ynayapsan? Ay, jinni. Pechka yasayapman, jinni. Bilaman. Og'amda bo'lma, damas. Ey, anaqa, men tak qo'ymabman. Urma, jinni. Muncha jinni bo'lasan. Ha, urmadi. Taxta kallamisan, men jinnimisan. Ey, qandaysiga kamon kerak bunga? Up. Kamon qayerga bosarkan? O'zi, o'zi, o'zi. Adilab qo'ymadim. Ey. Bitingni qimmat qiz ekansiz o'zi, o'zi. Mana men pechka yasadim. Kellaring biz o'zimiz hammamiz birgalikda narsa kovlaymiz. Qanisan o'zing? Chuqurroqqa tush. Vestag. Mana qo'ydingmi? Ha. Hozir men anaqa avval anaqa vestagimni olay. Ana yana bitta fonarik qo'ydim. Vola rahmat, mana qo'y. Sakra, sakra. Ha, nima? Ko'rdingmi? Ha? Bitta sakrading-ku, endi shu ham. Kelinglar. Monetlardan temir Uy, topishimiz zombi! kerak. Qani? Ay, yo'q-ku. Biz zombi qo'shmaganmiz o'yinga. Ey, nima zombi yo'q. Voy, qaranglar, ko'mir topdim. Ko'mir. Temir. Yo'q, ko'mir jinni. Qani temir? Mana, mana, mana. Ko'mir. Yo'q, monetda ham temir bor. Buni qilsang, yog'och kirkada qilsang nima bo'ladi? Yog'och kirkada qilsang tushmaydi. Shuning uchun o'zing tush. Ey, Yog'och kirkada rahmat. O rahmat, kim tushirdi meni? Men? Kim men kim anavni buzib berdi? Rahmat. Men biz ber. Voy, uni olib ber. Temirdamisan seniki? Kirkang? Yo'q. Ey, men toshdan qilib olay kirkamni. Ey, o'zi, o'zi, o'zi. Ey, ko'mir tushdi. Temir tushdi. Men ham ko'mir qazganimda yo'q edi. Temir tushdi. Meniki to'lib ketibdi-da demak. Behruz, seni faqat bu videoda omading kelyapti-da, chunki hozir men Mana meniki temirli. ko'mir qazuvdim, senga tushdi o'sha temirim. Voy, anaqa. Ko'mir. Voy, anaqa tosh ol, anaqa oldingmi? Men Temir? pechka yasadim. Temir oldingmi? Temirdan temir yasab berdi. Ey, ko'tini qisdi. Temirdan temir, men ko'mir. Bile, bile. Bile, Voy, meni men bas. Qani meni bas tagim, bas. Men Bu meniki jinni. Meniki. Meniki. Ular men ko'mir. Ko'mirni erityapman. Hech qaysi biring tegma meni temirlarimga. Men senga yana bitta ko'mir. Men senga ko'mir. To'qingni buzaman. Ur rahmat. Ana seniki turibdi-ku. Ey, bu meniki-ku. Ey, gayat bu meniki. Meniki. Yo'qol. Ey, urma jinni. Zombi qo'shmaganmisan? Zombi o'yinida ham yo'q. Voy jinni, menga bitta fonarik berish. Tosh izlayman. Ye, biz Pekafulda o'ynayapmiz, lekin monetda ko'rshapalak yuribdi. Ye. Men fakirim yo'q. Men olmadim, o'zi qo'limga tushdi. Ye. Chichib o'tirgan odamning oldida balo bormi? Kechirasiz aka, kechirasiz. E zombi, zombi, zombi. E, Zaynab qilarkansan-da, bu o'yinga zombi qo'shmaganmiz. A buni kim uryapti? Ha, uni. Voy, biling, man temir ko'nini topdim. Yemi. Qani? Men ham topdim. Tiqilib yotibdi Qani? temirda. Qani? Yo'q, hamma temirni o'zim o'zim. Yo'q, yo'q, bizga, bizga. Ay, yomon tushdim. Voy, biling, man endi rosa Qoch hamma. Ay, ay, Nega hammang tiqilib ol? Ye? Ye? Ye, qaranglar kimni anaqa Farid. Och yo'qol. Ey, ga. Farid emas. E, lava topdim. Lavaga tushib ketasan. E, tushsam nima bo'ladi? Qoch. Yo, tosh. Ye, Temirni men topgan. Ey, jim bo'ldi, men topganman Nima olay? temirni. e, nimani olasan? Men hammangga eritib beraman. Ana temirni ko'r. E, qoch men ham chiqay. Nima ustiga yopib qo'ying. Balakatning bo'lsin sen. Voy jinni! O'ldirasan hozir bir-biringni. O ko'tini, o ko'tini qismayapti. Qisib o'tirsin. Voy voy! Siqib! So'yaman. Qiz, men bir marta urdim. Ketdik urushmasdan o'yin. Ya, olmos! Olmos! Oltin bu. Mana oltin. Ay, urma. To'xtanglar. Hamma, hamma ey jinnilar! Ey jinnilar! Ey unday qilma! Tosh boltada tushmaydi. Hozir men hammangga Voy tosh bolta. Tushmaydi dedim-ku. Tushmaydi deyapti. E, Senga tushmaydi deyapti. Man o'ldiring aka. O'ldiring aka, o'ldiring. Ko'changni qisib turganingda yaxshi bo'lardi. Bilak. Bo'ldi, oldimizga kelib sen. Bilak. Ha, bilib balakating. To'xtadi, be. Va nihoyat. Mana narsalar. Mana. Voy jinni! Mana qiz. Video olyapsan? E, ana, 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 ana. Bo'ldi. Esh, xo'sh, endi nima qilamiz? Ketdikmi? E, mana uni ichida hamma Meni toshlarni ham bor edi. Nega meniki temirimni olding? Ber isqir. Meni toshligimni ber. Toshligimni ber. Qochib tur. Ay, meni toshligimni ber. E, to'xta, meni ham bitta tosh bor edi. Temir. Temiringni olyapman. Ma, ey, Nima? temirni. Temirni. Ber. Ana berdim-ku. Ketdik, ey, bo'ldi. Qistirma temir. Uh, sevaman-da, sevaman men, sevaman man shuni. Nima sevasan? Menga toshli kirka yasab berish. Mana temir oltinlarni biz olaman. Ey, suvga tush. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Yamma yo. O'ldi, tirik qoldi. Voy, ey yonasan jinni. Yonasan. O'g'lim. Yonasan. Taxtada qurma jinni. Taxtada qurma, yonib ketasan. Ye, suvga tush. Baba, qarang, armida turmayapmanmi, qara? Ha? Toshda turibmanmi? Xullas, Behruzda Imronbek itarvordi lavaga va Behruzning faqat o'zidan lapizi qoldi va Behruz endi oramizda yo'q. E, men ham o'lishimga salgina qoldi. Endi Behruz sen deb oramizda yo'q. U lavada yonib ketdi. U ham meni itarvordi-ku, men ham xafa bo'lmasin, jim turdim. Yaxshiyam sen boya o'shanda tirik qolding. Afsuski, Behruz ham manetdi, Imron ham lavaga tushib, man yoqda suvga tushaman. Anu lavada, manu lavada, cho'kaman, cho'kaman deb manu lavaga tushib ketdi. Billa. Afsus, endi obunachilar bir o'zimman. Ikkinchi qismi chiqishi uchun like bosinglar. Hammaga xayr.